55 yashar Jon Mamad Ramazonning issiq kunlarida har kuni 8 boshlik oilasiga bir luqma non topish elinchida. U ko'chama-ko'cha yurib kirokashlik qiladi. Jon Mamad bundan 4 oy avval noaminliklar sabab bor yo'g'ini qo'ldan berib Javuzjonning Oqcha tumanidan Mazor Sharifga qochib kelgan. Ruz davomida topgan puliga iftorlik uchun bozor qilyapti. Susayman, ba'zi vaqt tilim chiqib qoladi, og'zim qurib qoladi, yuraman aynalib. Qanday qilib majburman degan. Ularga to'p kelmasam bilan nima edi? Ma'lum ballariga qarayman, hammasi olib beradi, yaxshi usta bo'sh kiyadi, yaxshi qaraydi, yuradilar. Men majburman eshitmay yo'q qanday qilayman? Jon Mamadning barq uchun puli yo'q. Shu sabab ular qorong'ida kun kechirmoqdalar. Salita qilib ketaman namoz o'qib. Shom-shomga kelaman, 2 ta non olib kelaman men. Evro kelib bo'ldi, nima olib kelaman men. Shu bachalarim yesin, shu yesin jamoatdagi bir o'z 50 rupa ishlayman, bir o'z 100 rupa ishlayman. Ana shunaqa qilib masalani o'zimiz o'tkazib o'tamiz. Ish yo'q sharu. Tamom narsa qimmat. Ishtima yo'q, ba'zi kechami shular bir narsa yeydi, ba'zi kechami shu qorong'i onani yeydilar, yotadilar kirib. Ana shunday noiloj bo'lib qanday qilaylik? Bu oqshomgi iftorlik darsarxona yana oila a'zolarini bir yerga jamlagan. Lekin Soro Jon Mamadning 32 yoshlik xotini uchun bu oson emas. U quruq non bilan roza tutib, bolalariga bundan ortiq narsa mayo eta olmasligini aytadi. Alta akasi ishtimam jur bo'lmaydi. Topsa 1-2 3 ta non olib keladi. Bu masalan shunday keladi. Yig'layman, saqlayman, bir narsa yo'q, bolalarim nima yesa deyman. Qanday qilay bir narsa bo'lmasa qanday topib kelay deydi. Bilarimiz aytadi, mardim shunday yeydi, shu nima kiyadi deydi. Men namoz keldi, usti boshim yo'q deydi, bir narsamiz yo'q deydi. Men aytdim, qanday qilay, bizakam bo'lsa bizaga qilay, shular kiysin dedim. Bir narsamiz yo'q dedim. Mana shu yig'lab saqlab ketadi bas. Bir necha hafta oldin Jon Mamadning katta o'g'li suv sotish bilan otasiga yordam berardi. Lekin ish payti uni motor urgan. Zo'rlandi, shishgan baraman dedim. Motor keldi, urdi. Maktab o'qiyolmaydi, pulim yo'q, ularga pul yetkazsam. Hajini yetkirolmayman. Oyiga 50 rupa oladi, 50 rupa masjidga bersam, 50 rupa o'zlarini xarji bor ro'ziga 5 nafar. To'ldirolmayman, qanday qilay? Majburman. Pulim bo'lsa Lukasni maktabga qo'yaman, millovga qo'yaman, o'qitaman, millov bo'lsin. Bir narsani bilsin. Ilojim yetmaydi, qanday qilay? Soro va Jon Mamad kabi noaminliklar sabab uy joylarini tark etgan oilalarning soni mingdan ortiq deyilmoqda. Bu oilalar suvsiz jamloqlar va dashtu dalalarda juda qiyin ahvolda hayot kechirishmoqda. Hayot Shaybon, BBC, Mazor Sharif.